Jigarlar, bugun sizlarga FC Mobile'da Scouting Camp narsasiga olamiz. Vaqtinchalik akkaunt. Birinchi Record Breaks o'yiniga kirasiz, ligaga. Keyin galereya bo'limiga o'tasiz. Mana chetda Scouting Camp degan bo'limga o'tasiz. Shotga o'tganingizda keyin Live Event bo'limi chiqadi. İşlemayapti, internet sal kopyapti jigarlar. Sal ahamiyat bermayapsizlar. Mana ishlab ketdi. Mana Live Event bo'limiga chiqadi. Live Event degan joyda mana chetda Scouting Camp mana ko'rsatadi. Shotga o'tsanglar, ko'rsatadi. Sizda akkaunt bo'lmaydi uchun. Sizda akkaunt bo'lmaydi. Короче, mana shu narsaga olasizlar. Menda ikkita bor. Masalan, hozir bu yerdan sizlar xohlagan bittangizga tanlab olasizlar. Uzr musiqa qo'yilib qo'yibdi. Men masalan Ronaldo'si bor akkaunt olmoqchiman yoki shunaqa narsalar bor akkaunt olmoqchiman. Xohlagan bittasini tanlasanglar shunaqa narsalar beraman. Masalan, yangi akkaunt mana shuni olaymikan. Mana shuni olib ko'raman mana. Pero endi men qo'limni olsanglar shuna bosganlarda mana ko'ryapsizlar akkauntimizni. Eventda hech nima yo'q. Jigarlar, bugungi videomiz tugadi. Mayli jigarlar, bugungi video tugagan bo'lsa, xayr. Sog' bo'lasizlar. Bu qo'shiq ahamiyatsiz sizlar uchun. Bo'ladi jigarlar. Sog' bo'ling. Obuna, like, comment. Yaxshi o'ynadim, yaxshi narsalar qilolmadim. Kurs qo'yinglar. Itak, zozo, 3 bo'lsizlar bilan.